Paxtakori Aziz Turg'unboyev uchun Navbahorga 2,5 milliard so'm transfer pulini to'liq to'lab berdi. Mavsum boshida Namanganning Navbahor klubidan Toshkentning Paxtakori jamoasiga o'tgan Aziz Turg'unboyevning transfer puli masalasi nihoyat o'z yechimini topdi. Paxtakor futbol klubi Navbahor sobiq a'zosi Aziz Turg'unboyev transfer summasini to'liq to'lab bergan. Tomonlar UEFA apellyatsiya qo'mitasi orqali kechiktirib to'langan summa penyasi masalasini hal qilmoqda. Bunda Paxtakor Jaloliddin Masharipov transfer ishini ham kutganini qayd etish kerak. Har ikki klub o'rtasidagi prinsipiallikning yaxshi taraflari ham ko'p. Ular birgalikda barcha mayda detallarga qadar e'tiborli bo'lishga harakat qiladi deb yozadi PFL direktori Diyor Imomxo'jayev Telegramdagi kanalda. Messi: g'alaba qozona olmagan bo'lsak-da Chili bilan o'yin natijasidan mamnunman. Argentina terma jamoasi a'zosi Lionel Messi Jahon chempionati 2022 saralashi doirasida Chiliga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Oxirgi marta yig'ilganimizga ancha vaqt bo'lgandi, qaytish oson bo'lmadi, ammo biz yaxshi o'yin ko'rsata oldik. G'alaba qozona olmagan bo'lsak-da natijadan mamnunman. Bosqichma-bosqich yana kuchayishimiz lozim. Bu Diego Maradonasiz birinchi o'yin edi. O'chi milliy terma jamoa qanday ahamiyatga ega bo'lganligini, u doimo biz bilan birga ekanligini bilamiz, dedi Messi. Marata Ronaldoni tennischi bilan taqqosladi. Juventus forvardi Alvaro Marata jamoadoshi Cristiano Ronaldoga baho berdi. Bizda Krish gol uradi degan tuyg'u bor, chunki Ronaldo bizning eng muhim o'yinchimiz. U gol urganda biz sovrinlar sari yaqinlashamiz. U shaxsiy ko'rsatkichlar uchun emas, balki g'alaba qozonish uchun hamma narsani qiladi. Uning Rafa Nadal singari po'lat asablari bor. Buning uchun Ronaldoga qoyil qolish kerak va men u bilan birga harakat qilishni juda yaxshi ko'raman, degan Marata. Sardor Rashidovning sobiq jamoadoshi terma jamoadagi gollar soni bo'yicha Messidan o'tib ketdi. Birlashgan Arab Amirligi terma jamoasi va Al Jazeera hujumchisi Ali Mabhut Argentina terma jamoasi forvardi. Lionel Messi hamda Hindiston yetakchisi Sunil Chetrini terma jamoada kiritilgan gollar soni bo'yicha ortda qoldirdi. Mabhut Malayziyaga qarshi bahsda dublga erishdi. Ushbu gollar u uchun termadagi 72 va 73 gollar bo'ldi. Mazkur natija orqali Mabhut tarixda terma jamoada eng ko'p gol urgan futbolchilar orasida 8-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Ayni vaqtda faoliyatini davom ettirayotgan o'yinchilar orasida esa Mabhut Cristiano Ronaldodan keyin 2-chi o'rinda bormoqda. 30 yoshli forward 71 ta gol urgan Lionel Messi va Sunil Chetrini quvib o'tdi. Ma'lumot uchun, hamyurtimiz Sardor Rashidov Al Jazeera safida Ali Mabhut bilan o'ynagan. Mbappe 7 yil avval Realga o'tmagani sababini aytdi. PSG forvardi Kylian Mbappe 2014 yilda Madridning Real klubiga o'tishni nega rad etganini tushuntirdi. Ota-onam Ispaniyada qolishimni istashmagandi. Ular Fransiyada tahsil olib, faoliyatimni ham aynan o'z mamlakatimda boshlashimni xohlashgan. Ispaniyadagi o'sha safarda Zidane bilan ham uchrashgan bo'lsam-da, bu yer boshqa mamlakat va boshqacha madaniyat ekanligi sezilgandi. Yuqori cho'qqilarni zabt etishni istasangiz, o yer bolalar uchun emasligini tushunishingiz lozim. Bu mamlakat katalar dunyosi va siz bunga tayyor bo'lishingiz kerak, degan Mbappe. Ancelotti Realga hujumchi topdi. Everton hujumchisi Richarlison yangi mavsumni Ispaniya chempionatida boshlashi mumkin. Football Insider nashrining ma'lum qilishicha, erishchilarning sobiq ustozi Carlo Ancelotti braziliyalik futbolchini Realga olib ketmoqchi. Transfer Market portali 24 yoshli futbolchining transferini 60 million evroga baholamoqda. Uning Everton bilan amaldagi shartnomasi 2024 yilga qadar imzolangan. Richarlison o'tgan mavsum Angliya Premier Ligasida jami 34 o'yinda maydonga tushdi. U ushbu uchrashuvlarda o'z hisobiga 7 ta gol hamda 3 ta golli uzatma yozdirib qo'ydi. Birodar Abduraimov Vadim Abramovga qanday e'tiroz bildirdi yoxud terma jamoamizning muhim o'yinlari oldidan ochiq gapirildi. O'zbekiston milliy terma jamoamizning rasmiy o'yinlarini sog'ingandik, nihoyat bosh jamoamiz muhim bellashuvlar ostonasida turibdi. Hamma yaxshi tushunib turibdiki, O'zbekiston uchun asosiy raqib Saudiya. Aynan mezbonlarga qarshi o'yin hammasini hal qiladi. Futbolimizning tirik afsonasi birodar Abduraimov milliy terma jamoamizning muhim uchrashuvlari oldidan sport so'zga mulohazalarini bildirdi. Bo'lajak uchrashuvlarni hamma kutyapti. Singapur va Yamanni bemalol yutamiz. Bu jamoalar ustidan g'alaba qozonishga majburmiz. Agar yuta olmasak, bizga buni nima keragi bor? Shuncha murabbiy va boshqalarni yig'ishdi. Lekin Saudiya Arabistoni bilan o'yin qiyin bo'ladi, tan olishimiz kerak. Nega deganda, ular o'z maydonida o'ynaydi. To'g'ri, stadionda muxlislar bo'lmasa ham, baribir ular mezbon hisoblanadi. Mening unga ishonishim qiyin. Mayli, biz o'z fikrlarimizni bildirayotganimizda xato qilaylik.
ammo ular xato qilishmasin. Misol uchun Farrux Sayfiyev Jaloliddin Masharipov bilan 3 yildan beri bitta qanotda yaxshi tandem sifatida to'p surishyapti. Terma jamoa murabbiyi esa Sayfiyevni olmasdan boshqalarni jalb qildi. Axir 3 yildan beri Masharipov bilan Sayfiyevning tandemi yaxshi chiqayotganini ko'ryapmiz-ku. Qolaversa bosh jamoamiz 3-4 oydan beri o'ynaydi. Eng asosiysi murabbiy o'yinchilarni joy-joyiga qo'yishni bilish kerak. Qo'l ostidagi futbolchilardan to'g'ri foydalanishi muhim. Gapning ochig'i Sayfiyevni tarkibdan chiqarib yuborganda xafa bo'ldim. Nima u yosh bolami yoki o'ynashni bilmaydimi? Axir u o'tgan yillar davomida terma jamoamizda yetakchi o'yinchilardan biri bo'lib kelyapti-ku, to'g'rimi? Masharipovni esa jamoa yuragi desa bo'ladi va u Farrux bilan yaxshi chiqishadi. Oldimizda turgan o'ta mas'uliyatli bellashuvlarda yoshlardan ko'ra tajribali futbolchilarga ko'proq ishonish kerak. Terma jamoaga chaqiriladigan futbolchilar borasida fikrim boshqacha. Hammasini o'yini ko'rsatadi. Albatta, issiq ob-havoning faqat bizga emas, ularga ham ta'siri bo'ladi. Agar biz o'zimizda to'p sursak, kechki 7larda o'ynardik. Saudiyada esa uchrashuvlar yanada kechroq bo'ladi. Bu qaytanga biz uchun ham juda qulay. Faqat futbol o'ynash kerak, tamom. Yigitlar bir-biriga yordam berishi va maydonga aql bo'lib chiqishlari lozim. Men terma jamoamizga ishonaman, ammo taktik xatolar bo'lmasa. Boya aytganimdek, Sayfiyevni termaga olmadi. Tarkibdan to'g'ri foydalanishni o'rniga biz hozirdan qo'ldan chiqarib qo'yyapmiz. Fitna jazosiz qolmaydi. Real rahbarlari Ramosga qarshi. Sergio Ramosning Realda kelajagi yo'q deb xabar bermoqda ispan nashrlari. Tez orada shartnomasi yakunlanadigan 35 yoshli himoyachi klub bilan yangi bitim bo'yicha kelisha olmagani yetmaganidek, jamoadoshlarining maoshlarini 10%ga qisqartirilishiga ko'nmaslikka chaqirgani vaziyatni yanada og'irlashtirdi. Ramosning bu qilig'i klub xo'jayini Florentino Peresning g'azabini qo'zg'agan. Qirollik klubi moliyaviy inqirozdan qutulish uchun maoshlarni pasaytirmoqchi. Ramos esa rahbariyat bor futbolchilarning maoshidan kesib, tejalgan mablag'ni Kylian Mbappe'ning transferi uchun sarflashni reja qilishayotganini uqtirmoqda. Endi Real Ramosdan butunlay voz kechadi. Uni o'rnini yaqinda Bavariyada Madrid klubiga o'tgan David Alaba egallaydi. Shomurodovga munosabat birdan o'zgardi. Italiyada mavsum yakunlari muhokamasi davom etmoqda. Genoa muxlislari may oyining eng yaxshi futbolchisi sifatida Eldor Shomurodovni tan oldi. O'zbek legioneri A seriyaning oxirgi oyida 5ta uchrashuvda maydonga tushib 4ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Eldorning gollari genoyaliklarga kelasi mavsum oldidan katta ishonch berdi. May oyida hamyurtimiz Lazio va Cagliari darvozasiga bittadan, Atalantaga esa 2ta to'p kiritdi. Umumiy hisobda debyut mavsumida raqiblar darvozabonlari 8 marotaba dog'da qoldirganini yaxshi bilasiz. E'tiboringizga Genoa muxlislarining Shomurodovning may oyining eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etilishiga bildirgan munosabatlarni havola qilamiz. Alessandro Setti: Shomurodov shubhasiz Genoa'ning may oyidagi eng yaxshi futbolchisi. Mattia Destro yanvar oyida qanchalar zo'r o'ynagan bo'lsa, Shomurodov chempionat yakunida xuddi shunday o'zini ko'rsata oldi. Eng muhimi, Eldor yuqori darajasini kelasi yil ham namoyish etishi kerak bo'ladi. Danilo Lacapozzi: uning fikriga javoban. Afsuski, Destrodan farqli ravishda o'zbek hujumchisiga A seriyaning eng yaxshi o'yinchisi unvonini berishmaydi. Stefano Badino: Shomurodov bir oy ichida o'ziga bo'lgan munosabatni tubdan o'zgartirib yubordi. Boshida bu hujumchi uchun katta summa to'lash xato edi deb o'ylagandim. Uning dastlabki uchrashuvlardagi harakatlari bu fikrimni mustahkamlagan edi. Endi esa biz Rossiya chempionatidan yangi Piontik bilan, balki yangi Militoni topganimizga ishonchim komil. Luka Salvio: El O'zbekon may oyida zo'r o'ynadi, lekin men uchun Ravella eng yaxshi. Bu bola 19 yoshida A seriya darajasida qo'rqmay o'ynayapti. Shomurodov esa chempionatning yakunida 6ta uchrashuvda 5ta gol urib, haqiqiy kashfiyot bo'ldi. O'ylashimcha, mana shu ikki futbolchi kelasi mavsumda jamoamiz yetakchilarga aylanadi. Giovanna Squarzina: Eldorga gap yo'q, lekin natijalar nuqtai nazaridan may oyi omadsiz kelganini aytishim mumkin. Luka Merlo: agar Shomurodov butun mavsum davomida mayda o'ynagandek harakat qilganida biz Scudetto'ni qo'lga kiritgan bo'lardik. Stefania Mariscotti: Eldor may oyida 4ta gol urish bilan cheklangani yo'q, u har bir uchrashuvda maydonda mardonavor kurashdi. Bu juda muhim xususiyat. Eldordan boshqa gol uradigan futbolchimiz bormi? Destro bo'lishi mumkin, lekin o'zbek darajasida kurasha oladigan jangchi yo'q hisobi. Silvia Federiki: eng asosiy vazifa Shomurodovni ushlab qolish. Agar hozir transfer qilsak, o'zimiz istaganimizda katta summa ololmaymiz. Kelasi mavsumda Shomurodov 15-20 ta gol ursa, ana unda uning narxini ko'ring.